Dum zik. Voy, ne bunaqa qattiq uryapsiz? Voy, ne bunaqa qattiq uryapsiz? Sekiravering-da, voy. Zik. Buyoqqa keling. Yo'q, man uraman mana. Yo'q, uraman mana. Don don zik. Zon zon zik. No no no. Oy! Nima jahlim chiqyapti? Don don zik. Man qilib tashlabman, yomon urmadimmi? Buyoqqa keling. Ay! Don don zik. Don don zik. Вообще chiqyapsiz. Вообще qattiq uryapsiz. Bu Man siz qattiq urmayapman-u. Voy! Boshimga urib tashladingiz. Давай. Don don zik. Insofingiz bormi? Qattiq Yo'q. urmayapman-u. Vijdonni shton qilib yuborganman. Insof uyda o'tiribdi. Zik. Don don zik. Voy! Uni ham Voy, bu вообще qattiq uryapsiz. Man sizni urmayapman unaqa. Telefon ishlayapti. Yo'q, nega? Nomeringizni olib. Yo'q, bering, a. Bermaysizmi? Yo'q. To'xtab turing, mana shu turib turing, hali o'yin tugamadi. Любой platformadagi videoni skopировать qilib, mana shu yerga bitta tashlasanglar, 1 sekundda chiqarib beradi. Ответить ostida chizuvchi bilan round deb yozsanglar, любой videolarni dumaloq qilib beradi, ko'rasizlar? Jahongir Otajonov deb. Bitta голосовать qilib, любой ashulachini tashlasanglar, 1 sekundda chiqarib beradi, ko'rasizlar? Yana bunda bossanglar 8 konsert student variantli effektlar bor mashinada eshitishga. Buni nomi Sovet Institut, mana 8000 dan oshgani haqiqiy, qolgani fake. Давай. Dabdalish chiqadi. Xonasi ko'rsataman. Don don zik. Don don zik. Ay, Undan qilib chertirasiz, ne beshtalab qo'yasiz. Bu jimjilog'imda chertyapman. O beshta palchingiz bilan qo'y. Ya beshta paching bilan emas, jimjilog'im bilan chertyapman. Qanaqa jimjiroq emas, mana bunaqa qilasiz, mana bunaqa qilasiz. Yo'q, давай. Don don zik. Nima kerak bo'lsa. Bu сотрясение olmadingizmi ish qilib? Yana o'ynaysizmi? Qaytish yo'qmi? Yotib olaman больница ga.